Ishlaringizga Alloh baraka bersin. Assalomu alaykum, hurmatli Zakaz Tandir obunachilari. Bugungi dostavkamizni kech bo'lishiga qaramay Buxoro viloyatini olib keldik. 60 lik razmerdagi tandirimiz oldi. Tandirni ichgana yotdimi tandir? Juda yaxshi, Normalmi? Ajoyib tandir. Alloh baraka topinglar. Ishlaringizga doim Alloh barakasini bersin, omadlaringizni bersin. Ha, rahmat. Baholardan ko'nglingiz to'ldimi axir? Mana ajoyib, rahmat, Xudo shukr. Kech bo'lsa ham olib kelsa katta Ha, rahmat. kech bo'lsa ham olib keldik. Sizdan bezovta etdik kechasi. Yo'q, yo'q, hech qilsa ertalab nasib qilib azonda bari xamir qilib non yopaman nasib Ha, bo'lsa. Xudo xohlasa siz ham yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. Iloyim aytganingizga sizlarga ham ishlaringizga Alloh barakasini bersin, omadlaringizni bersin. Doim yuzlaringiz yorug', tillaringiz uzun bo'lsin. Ha, rahmat. Doim baraka topinglar iloyim. Hamma bonuslari bilan olib keldik. Xudo xohlasa biz endi yo'limizda davom etamiz. Mayli, rahmat. O'tasizlar, mehmon bo'lib ketasizlar. Keyingi manzilimiz Surxondaryo Termizda bo'ladi, Xudo xohlasa.